कुछ कब के रस माई बर्थडे और पर ना रहने को तुम्हारे लिए नहीं हम खुश रहता हूँ कितने शहर मुश्किल अखबार तखलील दफ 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 डब्ल्यू द आ डब्ल्यू द आ डब्ल्यू O bari ki bu şeyi almışım değil mi? Kod. D A kichkina harf bilan D A Bli, uch kun bo'ldi. D A W keyin D A yana W. Kim bir iki uch. Tak. Доска сообщений. Это нам не нужен. Так, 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 включить. Ovozim yaxshimi? Ovozim kelyaptimi? Iltimos yozib yuboringlar. Sababi ki hozir shunday. Assalomu alaykum. Yaxshi eshitilyapti. Что-то kim gapiradi? Sanjar aka sizmi? Так. Yaxshi, yaxshi ovozim kelayotgan bo'lsa yaxshi. O'tgan safar xatimni ko'rdinglar, oxiri yozgan xatimni, то есть bu konferensiya nima qilishdan oldin sababi juma kuni qilganimda bironta вот anaqa go'zal talib va ogohlantirishdan boshqa hech kim manga anaqa qilmadi. O'shaning uchun mani ham to'g'ri tushuninglar, mani ham vaqtim VIP emas. Sanki ham shu o'rinda, shu uchun kimgadir ko'ngli og'ritib yozib yoki qanaqadir bir noo'rin yozgan bo'lsam, ila nohaq deb hisoblagan bo'lsam, nohaq yozgan bo'lsam, iltimos yozinglar. Ichinglarda kek saqlab yurmaylik, hali sizlar bilan klub ishlaymiz shu uchun. Noo'rin yozdingiz, man bitta bunaqa xatoyingiz bor. Elida o'rinli yozdingiz, mana shunaqa bizada xato o'tdi, deb kelishib ishlaylik. Shu maqsadda. Keyin talab va takliflardan kelib chiqqan holatda zoom qildim, sababiki keyin bu videolarni olib qolaman, anaqa qilaman, qo'yib qo'yaman. Kerak bo'lganda o'zinglar yana qarab ishlatishinglar uchun o'zinglarga. Ya'ni eslab, ya'ni eski savol uchun qanaqa nima gaplashganiga o'sha paytda shu uchun. Tak. Bitta takrorlab yuborsanglar, man oxirgi sizlarga video berganimda nima haqida gaplashgan edik? Nima vazifa bergandik? Ikkita vazifa bergan edim, iltimos. Shuni eslatib yuboringlar. Qaysi edi? Birinchisi kafedrani anaqasini tekshirib chiqish kerak edi shtatni. To'g'ri noto'g'riligi, kim bor kim yo'qligi, yo'q odamlarni komentировать qilib sizga belgilab berishimiz kerak edi. Uzr, ovozim eshitmadim. Так, мен осыған қазы ашуалмай, таныштыру. Номланышы, кеткенлерін. Ха, мәне, жоқ ген екен Яғни, кеткенлерінің қызыл қылыш, бошқа кафедраге өткенлер болса ем, бұны ем қызыл қылыш. 9-10 январге қиген екен біз, тоғыр ма? Қылышымыз керек өген екен. Doğru. Мәне, яқшы ештілі өтті ма? Eşitirmek Ha, yaxshi. Sizlik bor sizlar. Sizlar ham qanaqa qildinglar? Shunaqa uyushib bergandim. Ikkita keyin kelmaganlarga ham yana yozdim. To'g'rimi Shahnozda siz ham ko'rgandingiz. Endi man uni RTTMga pastga tushib ketdim. Qizil qilinganlar hammasini o'chiringlar dedim. Mana sizlar ko'rib turganingizdek bironta qizillari yo'q qolmagan bu yerda. Qolgan ranglar bizani o'zimizdan ishlarimizga oid ranglar. Ko'rasizlar, loginlarni qo'yib qo'yganman, bular bolalarga yetganman, parol ochib chiqinglar deb aytib qo'yganman. Qachon ochib chiqdi, уже qo'yib boradi. Hozircha bular ozgina sayt bilan shug'ullanayotgani uchun anaqa qolibdilarda. Sayt bilan shug'ullanayotganlar uchun ishlayaptilar. Tak. Qachon parollar qo'yilsa, o'zi sizlarga ko'rinib boriladi. Mana shu yerga kirib turasizlar, xo'p. Ko'rasizlar, xalqaro baza kafedra deb nomlanadi. Tak, endi stol kerak bo'lsa narigi xonaga kiringda sekin kirib olib mana shu yerga kelavering. Ha, sekin faqat qilatmasdan kiravering. Bularda ham majlis. Hammasini tugatdinglar, sizlar ham sizdan qaradingiz. Sizdan qaradingiz. Yo, bu login parol emas. Qizillarni qaradingizmi? Beshtaga siz ham, Shahnozda siz ham qizillarni qaradingiz. A уже кеч, lekin men уже hammasini qizilni olib tashlab bo'lganman. Shunga qarash kerak, o'shaning uchun kelish kerak.
Iltimos, kim agar mani xatimni ignorировать qiladigan bo'lsa yoki man bilan ishlar yoqmayotgan bo'lsa kafedra mudirlariga aytsin. Man mana shu qismda ishlamayman. Iltimos, qaysi xona topolmayotgan bo'lsanglar yoki qaysidir savolinglar bo'lsa yozinglar. Iltimos, chunki mani ham vaqtim chegaralangan. Tabii. Keyingi etap. Buni tugatdik. Keyingi etap. Qaranglar, pasportni to'rtta akkauntni qilishda muammo bo'lmayaptimi sizlarda? Pasportni qilish kerak. Sudan. To'rtta akkaunt skrinshotini yuborgan edim. Sizlarga qayerda Scopus'ta qanaqa yozilishi kerak, WebSense'da qanaqa tanlanishi kerak, Google Scholar'da qanaqa tanlanishi kerak, O'rsetda qanaqa qilish kerak, hammasini qilib ham pasportni hamma o'zi qilyaptimi? O'qituvchilarni kafedralarda. Biz hali o'qituvchilar kelganda men o'zim bir chiqib maqolani Keyin oraga bosdim. qarang, bitta narsa inobatga olinglar. Raz o'sha narsani qilasizlar-ku. Har bitta o'qituvchini tepasida turinglar. U telefonni ochadimi? U kompyuterni ochadimi? U noutbukni ochadimi? Bitta odam to'rtta akkauntini ko'rsatsin. Agar maqola chiqarmagan bo'lsa, Scopus yo'q. Da, uni to'g'ri tushunamiz, to'g'rimi? Maqolasi Scopus chiqmagan bo'lsa ko'rinmaydi-ku. O'shaning uchun agar Scopus yo'q bo'lsa, agar majburiy emas demoqchiman, maqola chiqmagan bo'lsa Scopus'da. Qolganlarda lekin bo'lishi kerak. Scopus bor, maqolasi bormi yoki avtomatik ochilishi kerak deb ochish kerak, unga qaramaydi demoqchiman. Xo'pmi? Ya'ni davay siz Scopus qiling, oching deb anaqa qilish qilolmaysiz. Maqolasi chiqarmagan bo'lsa, lekin bitta narsasi bor, esidan chiqarmay Elsevier degan akkaunt bor, yana bor alohida. Scopus boshqa. Shuning uchun Elsevier'da registratsiya, to'y Scopus'ga har doim registratsiya bosganingizda Elsevier'ga o'tib registratsiya qilasizlar. O'tgan safar sizlarga ko'rsatgan joyimni yana bir marta ko'rsataymi yo shart emasmi? O'sha anaqalarni. Masalan, ko'rdinglar-ku. Sizga ko'rsatdim deysiz, lekin bitta ko'rsatib o'tingmi? Scopus'ni qanaqa qilganimni, ismini o'zgartirganimni. Qaysi? Bu hammada bor. Sizga men tashlab bergan xatimni ichida adashmasam, shu yanvar boshiroqlarida yozgan edim. Hozir to'xtanglar, turmanglar-da, man stol olib kelaman. Sınav içine gidiyoruz. Sayıda şimdi Telegram hastaydı. Telegram hastaydı. Ana bu cevabı kayırdan açılıyor kayırmada. Şimdi burada kadar Hamma galiba oturup taşınacağım. Abi de bitti biz orta şey varalım. Bizim o yok onun için de varana o şey aklara basın. Aklara tiki değil ya oğlum. Tiki değil çemberi yok. Bu şey. Bu şey ne yapalım? Şey yapalım. Ay dur musun? Bana bir açık yukarı. Ben cüvdün açılmak gelelim. Açmak yapalım. Zaten demeyi orkasın. Bunu da bu rastım bu koyayım. Bilmiyorum bu arada. Maalesef. Uni hozir vaqt yo'qotmaylik. Tak, bu narsani tugatdik. Bu narsalarni keyin yana gaplashamiz. Man обязательно sizlarga xabar beraman. Bo'ldi, qo'yib yuborishayotgan ekan deyman. Pasportda akkaunt yana bir marta ko'rsatishim kerakmi yo shart emasmi? Ya'ni pasportni o'sha yozishini qat'iy shunaqa o'sha joyga qanaqa kirishini, nima deb yozishini, skrinshot tashlagan bo'lsa qanaqa o'sha o'zgartirganini ko'rsatingmi yo shart emasmi? Ne kursu değil mi? Okay. Ne kursu vizyonumuz? Хорошо. Просто индемеапсырады, на ха, я на ю демеапсырады, как бы трусырады. Ха, ю, ю Тут демеапсырады. аломат Рызо. Деме ю дегенді. Я, лекен, курдик ку, агар, лекен, ма енді бұнан, общий тәкліп кі қошынам. Скопыс орсын. Ройхаттан өткерлер шу фамилия ісмені өзгертіп қояды, тамамда доғры ма? Паспорту болса болды Ройхаттан десе. өткерлі Ha, ісміні, фамилия, отчествосыны, pasportini ingliz joyida yozilgan bilan bir xil qilish kerak va affiliatsiya institut joyini ko'rsatib ketish kerak. Ha, tak, hozir scholar deb yozishim kerak edi. Bu yoqqa. Tak, bu yoqqa Web Science or Seed yana qaysi edi? Scopus. Tak, yo, tak, yo, Scopus lekin bu yoqda edi. Scopus ham bu yoqda. Tak. Ma hozir ko'rinyaptimi sizlarga? Yo, anaqani o'zgartiringmi? Ma hozir Google Scholar'ni ochdim. Ko'rinyaptimi sizlarga ham? Ha, Ko'rinyaptimi? ko'rinyapti. Yo, Google Scholar ochgani ko'rinyaptimi?
Boğaz Google Kuvarı'na. turuptu da. Ha, Google yo, Boğaz demek Kuvarı. istedim ki başlarsın. Hazır, mənə. Başlarsın açın, mənə. Google Scholar'dan başlayalımız. İsmim mi yanı Aynen. kalem şu durupdu. Mənə ismim yanı kalem şu durupdu. Mənə şutki basamızdı. Yes, the robot edigen joyge. Mənə maşına qaz. Skrishot nem təşəgəm mən. Tashkent Institute of Chemical Technology. İngiliz tildi yazamız. Kengisi. İme familiyaga. Maftuna Xizirkulova mən də maşına qaz edilgen boy boru kızı. Mənə şuna qaz mənə yazamız. Bitti yana soğul bu yanıydı. Bitti institutu familiyaga. Ve ismi bir xil bo'lganlar chidayapti. Prosta uchastkasini qo'shib qo'yinglar. O'sha odamlar bilasiz kim kimligini. Masalan, men bilan Maftuna Xizirkulov menda yo'q. O'shaning uchun men Maftuna Xizirkulov deb yozsam, yozishim mumkin. Yozmasligi, to'y boy bo'ri qizni qo'shishim mumkin, qo'shmasligi mumkin. Muammo emas. Scholar scholar.google.com. O'zi Google Scholar test shundan ochiladi. Men bu kompyuter ham ishlaydi, birozgina qimirlatinglar, agar kerak bo'lsa ishlatib bunaqasi. Ha. Notebook'a çıkıyor. Al. Keyin qaraylar, Google Scholar'da elektronik poşta dilek podtverждения. Mana mashu ki men nima uchun sizlarga parol logerlarni, ya'ni bor hozirgi poşta parol logerlarni mana mashu ki ishlatib. Ovozingiz juda past eshitilyapti-da, sal yaqinroq gapirasizmi? Ha, endi kelyaptimi? Ha, yo, Ha, yaxshi endi sal jo. eshitilyapti. Ha. Mana To'g'ri. mashu ki elektronik poşta dilek podtverждениеге hozir sizlarga berilgan o'sha parol poştadan yozasizlar. O joyini men sizlarga hozir bir marta ko'rsatib ketaman qanaqa qilinganini hozir. O'zimnikini eski boshqa pochtamga yozing. O'zgartiryapman, ko'ryaptimi? Kizirkulova Ha. kuchukcha tktin.uz qildim, mana сохранить qilaman. Подтверждение yo'q. Buni boshqacha qilib yozaylikda, buni boshqacha вообще o'zgartirib yozay birinchi. Chunki nimaga desanglar, sizlarga ham ko'ryaptimi? Anlaqman? Daisy. Tak, Daisy. Tor, hoqli sel agar ko'rmayapti, desanglar men bitta kelib o'tirishlar mumkin. Anaqa bo'ladigan muammo bo'ladigan bo'lsa. Tamam. Telefonlar bundan kız. Sıkıntı adam. Bir Ha? hazır. Çıktı. Kaysa. Yok. Yok çıktı. Bana kadar mı? Siz o yüzden bu bana bayit. Ne yok abi? Ben ki bu da bundan işleyemiyorum. Niye? Yo. Ben sizlere namuna kursatmam ben. Ben kendi tasavvur kareli bitti ben okutucu ben. Okutucu ben ne kadar kalamadım, bilamadım mı? Kutu şuna kadar sizlere kursatı bir okutucu kanaka kalışı gerek. Sizlere öyle şuna çöntür şeyle gerek. Hürmetli Stançevic. Evet, Stançevna. Mana to'rt akkaunt, kring, parologiyangizni eslang. Bu familiyangiz o'ldirilgan. Xullas, takrorlab, takrorlab siyqa tushib ketdi. O'qituvchilar shuna qilish kerak. Sizlar o'tirib ularni, "Davayte, sledushiy, kim mana to'rt akkauntingiz tering, parologiyangizni qilamiz, sledushiy." Kim unaqa emas. Tepasida turib, o'ziga hammasini qilishlik kerak. Sizlar ularni o'rniga qilmanglar. Umuman qilmanglar. Kelib iltimos, men to'g'ri tushuning, bolam kasal, bolam pistonchi, ketishim kerak. Yoki men tushunmayman, telefonim, kompyuterim hiç kısa yok. Bitti kompüterin, bitti kompüterin iki üç tane faydalanırsa boladı. Pas cevap olmasa ki pasta kompüter kona bor. Ne organika dayan bor kompüter kona? Telefonu bor fkansı kanto. Doğru mu? Hemen kolda bor bu. Bunu bak onu kılıp, naka kılıp oturuşmasın devam mı? Ulan oranı ki kılıp kılıp oturmayla. Keyin belesler mi bu arada mu? Siz işten ketensiyle kudarlarsla ile tam kuda da bu yeri değil. Pasta upeti kuda ne bu üniversite. Avuk tuşurken hani tegi hani bol açı vergen. Ben uşağına topuş gereğiyle. Kesin hakan canlı gibi oldu. Kaçıyor kanıyla bulan oluyor. O zaman kalırsın. Hop. Ma padverdit kalıp kımıyma. Sebabı bu institutu poştasımız. Burası da hazır silegin. Ama onu sıfatı da kursatmak çeydim. ATM'de piyata kalı. At private еще раз. Boldu mene. Ne padverdiyon adres elektronik poşta. Hazır maşı da bar idi. Hazır. Mana mana shu keldi Google Scholar o'zi aslida mana bunaqa qilib keyin bosasizlar podtvердить adres lekin men to'g'risini aytsam bu podtvердить adres qilmasligim kerak chunki bu endi как бы shunaqa podtvердить qilasizlar lekin men buni olib tashlayman bizga kerak man kelib keyin olib tashlayman bo'ldi ho'p Google Scholar'ni ko'rsatdim ismini ham podtvердение elektronniy pochta для подтверждения qilishini ham ko'rsatdim qanaqa qanaqa xat kelishini ham mana ko'rdinglar. Mana mana bitki mana qasiga xat keladi.
и мобильге подтвердить адрес. И место работы нем қанаға бөліш керелігінен ұям бау жасылар. Так, бұны түгетамыз, Google Scholar'ын япамыз. Scopus. Өткен сафар еселеді бізді біті намунави Scopus аккаунт ашкандым. Еселедім, Яндекске Scopus'un ачудым. Tekin jurnallar tartıştı bir yerde. Bir de bunlar mahalle çıkardı. Tekin jurnal. Tekin jurnalı minus tamamını nümede Bu de. Sarıçayın hiç var mı bir tekin? ha. Ondan sonra göreyim ben ama çok da bulmadım. Ha, buraya ki baktım. Конечно. Çünkü tekinde takı çeleki pül tuğlaşken uçun külli tildir o takısı verer. Tekinde kat not uğradı, kaç o vakit bozsa review olur, şimdi bir yıl, 2 yıl mobilinde, müddet mobilinde takı. Eğer kuşki vakti bozsa, benim anlattım şunları, taksizden uğradı. O zaman kıyım. Aynen. Fakat bir tutamayız da hiç kim. Çünkü 7 yıl sonra bir açıştı. O Ay hafif. 7 yıl sonra Her kadar. Ya 6 yıl o dışarı çıkıyor. çıkarırken şu anda Aldı çıkardı. Şu nerede tutuyor? kırma yanı. A koca diye yani internet reklamı Şimdi kullanırken herkes indirgen. Herkes indirgen. sahne Tabi fazla lazım. Tabi. hazır. Herkes indirgen. Tabii değilim ben. Tabi. Um geçen kalıbı onun Tabi. akal nokta şeyi. Hazır size itotken Mercedes, mana eğer ders gel vakti de ki yanımızda da uca paçtı bunun ikinci dersi otel yenerse cereyan edir. Lekin biz maşına sekin, sekin, ama şaraitde ki vakti ki fakşi ki karayanmış için ben şuna kebanmışsın. İyi bir yeri vardı kalayım ki hiç hiç konamadık. Ben sıra için başka lavazım işe alıp kendiyle çünem sıra ki bir daha yıkamasın informasyon veremiyorum. Mesela hoş şansı bir insan da çüne de var. Bir de şu ulan iş kalıp ulan yıkmasanız kıyan derdi vardı. Başka bir işle bulup bu bilemiyorum. Ama lakin ben sizge hazır çünkü gitsem ben de. Ha bulup çün mesela hazır bulan da şu an akant açılmıyor. Google Scholar'da onları. Evet. Bulan da açılmıyor. O da yedim onun sınıfı değerlendirecek. O yedim yani 7. 8. madurada Rüsal bölümcü, şilatışını, basışını, organik okutucu, klavuş terişini, sapırtı gözü yerinmesi gibi organikten de kınladı gençler. Şimdi biz derste kitap okuduğumuz için ne deyip lan? Açın var mı? Şimdi derste olup biraz takılırsınız ki derse Afsus şimdi ki şey deyip bu lan. biz neyi Mesela şimdi hazır interesimiz bugün çıkarsak mesela şimdi bir yıl geçiyorum bugün doğru mu? biz 7 yıl neyin geçiyorum. interesimizden taşkara bu hazır Yani etotken mal herhalde şimdi pahalı diyeyim aslında. Ben indikslansımda her şey skoru nedir? ya ben yemiyorum, lakin bu manada hangi kırmaydı? Sizi yani zahşi teyze oylar, zabıdan bir kırmaydı dedim akşamdan, doğru şu an. Özür dilerim. Jurnal tavsiyesini tavsiyesini Şu sizge şunu var. unutmayın. Sağ Var. Şan bu gel tatlı fazla. Bir jurnallar bu sefer. Ta ki bağırdığına geçen. Bu hanım mı beradı? Davayız maşı. Sonra bitti yok anız. Parasha, karayla. Bizane KPI nizamımıza var. O da yazılgen, uxtuvçilana rağbatlandırılsın. Hazır, konkretin sonu yok. Konkretin şiş olsun İslam'ıyla. C bandıydı. Lekin, o da bir de nosu var. O da kriteri verip gitmeli. Mesela Toshkent, İngiliz, Teknoloji, Taşkent, Sarkent, Teknoloji, Gibbos'un, Kvarsiyo'da çıksın, Dikyo'da, Jurnal'da çıksın, bu getirmeli. Hazır yani bir ektirem sonuna kastırlar. Bu yıl sabıda 2023'te 103'te makale yazılır yani. 103'te makale okey vakitleri kurup çıkıp, hayrola görüş analiz kılıp, her bir kafedre kesimi de adamdan o barıp, bana şunca çıkar yani de, ozları belirle pul veri vakitleri. Çünkü alındı. Demek var. Var, lakin sunması her sefer harf alması. Bir sefer 1 milyon versen, ikinci sefer 500 Bazen. milyon. Da, çünkü yemezden kez çıkıp, dedi, bu yıl dan boshlab oliy ta'lim vazirligi ilmiy to'rt oliy ta'lim bironta odam bizga pul bermaydi bironta tashkilot bizga pul bermaydi o'zimizni o'zimiz boqamiz hozir investitsion pulni anaqa yo'qotib ketdi hozir sizlarni oddiy bitta vazirlikka kursga yuborish yoki alohida kursga yuborish ham bo'lib pulli o'shaning uchun o'zimiz sapirdan o'qib youtubedan o'rganib shunaqa ishlaymiz ya'ni man o'zimamchi boshga kelib o'rganib qanaqa o'rganganlarim bor mana shu yerda hozir İçimizde bana ne kopra bulabilir miyim? O şeylerin fikrini eşitken çakırken miyim? Ondan katlaşıyor çöyle değil mi? İçide şuna kadar.
juda zo'rlari bor. Mandan-da zo'r. Mani bilmagan joylarimni to'ldiradigan. Balki ular bilmagan joylar mani to'ldiradigan joylar. O'shaning uchun masalan yig'ishga harakat qilaman. Mana ko'rasizmi? Shaxmat bilan yaxshiman deydilar deb ketyapti. Oson emas deyaptilar. Chunki ular boshlariga tushgan. Masalan, man yozmaganman. Lekin akkauntni qilishni bilaman. Mani akkauntni so'rang. Shu. O'sha maqola chiqarish kecha boramiz. Javob beriz, man eta xohlayapman. Shotimizdan yil oxirida shotimizda qancha pul qolganiga qadar berilar ekan deb ayting javob. Хорошо. Vaqtimiz juda cheklangan. 10 minut o'shaning uchun man kerak narsalarni ko'rsatib olaylik. Chunki adashmasam ba'zi bir kafedralarga anaqa borish kerak, rektorimiz borish kerak edi shu uchun. Ha, bugun bizaga kelishlari kerak, kutib o'tiribmiz. Da. Tak, Orsit ma akkauntim uchun registratsiya qilganman, qarang. Siz qilmagansiz Google Scholar. Sizga man faqat YouTube'da как регистрироваться? Google Scholar deb yozasiz, ruscha deb yozasiz. Qidirib topib o'z kodingizni ko'rasiz. Chunki biz bu etapni уже o'tib bo'lganmiz. O'tkazda bir ma'lumot ko'rsatganda hech qaysi bir odam bu savolni bermagan. O'shaning uchun hozir bu savolga просто javob beradigan bo'lsam yo'qotib. Agar maslahatim mana shu yerda kim ham hozir o'tmagan bo'lsa Google Scholar akkaunti umuman bo'lmasa agar YouTube'dan как зарегистрироваться в Google Scholar deb yozinglar. Shunda videolari chiqadi. O'sha poetapni pauza qilib bitta vkladka o'sha video bitta vkladka yana o'shanaqa ochasizlar. Faqat bitta narsa iltimos qilardim, hamma parologiylar bitta joyda qolsin. O'qituvchilarga bunaqa parologiylar kirasizlar to'rtta akkaunt bo'yicha. Keyin ochib bitta kompyuterda qolib ketib hammasi qolmasin. Hammasini yozib olsin. Kerak bo'lsa rasmga yozsin o'qituvchilar to'rtta akkaunt parol loginini. Keyin ortalarda yurmasin. Sizlarni ham keyin siz bir mana umuman farqi umuman pochta qilib ko'rdi hammada siz nima aytyapsiz shuni hozir kadrlarga yozib berdim bor-ku parolmi u nima kerak blogin parolni o'zimiz qo'yadigan bo'lsak mana akkaunt u pochta korporativni pochta u o'sha pochtani pochta degan joyda o'shani ko'rsatishim bilmayman ko'rsatasiz lekin parol sazir degan joyda siz o'sha haqda qilishingiz kimdir ismini bolasini ismini qo'yaveradi egilini qo'yadi boshqa pochta emas aynan shu pochtani qo'yishim kerak o'zim pochtam o'zim bo'lmaydi savolingizni tushunishim bo'yicha siz registratsiya qilayotganingizda korporativ pochtani registratsiya qilishni aytyapsiz to'g'rimi pochta bilan sez bo'ladi lekin siz o'sha yerda o'rsetda mana bitta parol degan joyiga man o'rsetim bor raqamim bor man pochta raqamimni yozmayman man bu yoqqa boshqa umuman masalan o'zimni ha keyin buni сохранить qilasiz войти degandan keyin mana bu yerda bitta вкладка chiqadi o'sha yerga сохранить bosishingiz kerak o'shanda mana bu yerda bunaqa chiqadi mana ko'ryapsizmi parol loginlar сохранить bo'lib qoladi avval bu kompyuterda parol login сохранить qilish funksiyasi o'zi bormi shularni ko'ringlar xillada o'chirib qo'yadi bir xilla shu joyni keyin mingta chiqsang har safar parol login so'raveradi o'sha joylar xullas u qanaqa zavodni o'zinglar bilasiz sizlarga shu man ko'rsata qolay ism familiya o'zgartirish ko'rib turganinglarda ismim mana o'rsatda turibdi qalamcha bor bosaman ismi familiyamni bu yoqda ham xuddi shunaqa qilib mana даже yozgan ваше имя фамилия он используется ваша запись орсит по умолчанию endi bu o'rsit google scholarlar anaqalar bilan scopslar bilan ishlaydi o'shaning uchun juda ehtiyot bo'lasizlar aytganimdek pa pasporti to'lga и agar даже pasportinglar bo'yicha bo'lmasa ham bu yoqda pasport qilib keyin skopsni o'zgartirib yuborasizlar buni ham keyin hali дальше anaqa qilamiz kimni shunaqa savol qiynayotgan bo'lsa yozishinglar mumkin ha rostdan ham o'rsitda boshqacha то есть skopusda maqolada boshqacha и skopusda akkauntda boshqacha desanglar o'tgan уже boshqacha ishlanadi ular mana o'zim hamchi maqola chiqarmagan bo'lsam ham google scholarda maqolani olib qo'shib qo'yganman bibtex orqali agar o'zinglar ham qo'shishni bilsanglar qo'shib chiqishinglar mumkin o'rsetga man maqola yozganman jurnal konferensiyalarda bibtex и anaqalar orqali boshqa ruchnoy qo'shishinglar mumkin mana bitta добавить qilib bosib mana bibtex bor doila orqali keyin связаться вручную qilib ну mayli u boshqa narsa u да так institut joyimiz ko'rsata qoling следующий mana organizatsiya tashkent institut chemical technology man buni hozir o'zgartiramanda tashkent medical deb qo'ya qoling обязательно hamma joyda mazkur shu ha inglizcha inglizcha o'zi lotincha ha keyin medical academy deb qo'yamiz endi bu primerni hozir keyin o'zgartirishi так o'zi nomini tersangiz o'zi chiqarib beradi chemical technology institute
Ну да, мен енді просто қазір қанағы өзгертірші көрсетіпмін, қанағы шығады, ма бітті. Фақат бітті өрсетті сал, өзі берілген номы білән шықты, қалашылы керек, сабабылы керек. Кім қойып оген? Алло. Авазым өзім яқсы да өп кеватты. Білмесем. Ташкент жоқ, өлі кәпләшіп отыр, аксы да өп кет, мәне. Ташкент, Chemical, Technological, sababi ki orsette bunu özgertiremem. Ben onu etkenmem, ötken sefer bu bitti orsette özgertirişi. Bütün başlığı bunge hat yaz çıksın kere köptü beşte sayfilege. Şu üçün orsette hala en yakın var yani temlegen ben. Orsette şuna kalıp join, iş join özgertirese boldu. Scopus, in the sign in. Benimce bunu açmadım o. Tak. Bunu açma gene gelmem. Hazır. Bir dakika, bir dakika. Bu biz ana mamlaka joyini qilishimizga 4 kun muddat berganman. 23-gacha berganman, esingizda bo'lsa. To'g'rimi? Ha. 23-gacha tugatishingiz kerak. 23-da masaladan kutyapman, ya'ni kafedrada o'sha xalqaro bo'yicha bitta kafedrada 10 ta odam bo'lsa, siz kelib, ha, 10 ta odamdan mana mana shunchasi 3 ta akkauntini qildi, mana bunchasi 4 ta akkauntini qildi, bunchasi qilolmadi. Вообще qilolmadi degan iloji bo'lsa, kamroq foiz bo'lishini xohlardim, chunki bu уже bilishimizga kerak bo'ladigan paytimiz kelgan hammamiz. Buni bilmayman yoki boshqa narsa degan sabab emas, oddiy Google YouTube ga kirsanglar shu raqamlardan ko'rsatadi. Men hozir ko'rsatayotgan narsalarni umuman qiyin emas. O'shaning uchun iltimos agar qayerdadir men уже sakrab ketayotgan bo'lsam, probel oldingi joyini probelni to'ldirish uchun YouTube'dan ko'rib to'ldirib yuboringlar. O'zinglar bilmanglar. Hozir men aytayotgan narsani birdan agar tushunmayotgan bo'lsanglar. Maftuna uzr shtat bo'yicha просто plus minus qilib borsak bo'ldimi? Har bitta odamni ko'rishingiz kerak. O'sha akkauntini, 4 ta akkauntini, hozir ismini va ish joyini shunaqa qilganmi? Hammasini ko'rib chiqib, pasporti, ya'ni ismini, institutni, nomini ingliz tilida qilganmi, shuni ko'rib chiqishingiz kerak. Sizni agar bo'limingizda, sizni fakultet kafedrangizda, ya'ni 20 ta odam bo'lsa, 20 tadan hammasi bittami bitta ko'rib chiqishingiz kerak. Keyin men buni просто bu o'tib ketmaydi. Men hozir boshqa yerda vazifa beraman. Ana shu vazifada bu уже qilingan ishingiz ko'rinadi. U vazifa уже muddati kam bo'ladi. O'shaning uchun ha, ustozlarni anaqa qilib o'tkazib yuboraman deb anaqa qilmanglar deyapman-da. Nima desam ekan? Ha bo'ldi, baribir so'ramayapsiz-ku. Anaqa screenshot yo'q-ku yoki bir narsa yo'q-ku. Podvergni tasdiqlamayman deb o'ylamanglar. Hozir vazifa berganimda kerak bo'ladi bu joy. Yo'q, prosta ko'rsatyapman. Ism va joyini. İltimas sen pasaklas, aksada varsa nere tekrar kimde? Da. Scopes'te manımca privacy, Scopes kırıyan konu var. Mesela ki yok, konu mu yaptı şekilde? Hazır, bir dakika. Manımca ne kadar özgürtürüm ben. Hazır. Новый этот, так, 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 где мой аккаунт? А, вот. Bunu поделиться kanalız mı? O'tgan safar biz probniy bitta akkaunt ochuvdik. Hamma ko'rdi qanaqa ochganimni. Privacy mana mana ismim bo'ladi. Ismimga shunday bosaman, privacy centerga bosaman. Alohida vkladka, vkladish ochiladi mana. Bu yerda bosamiz. Endi profilega mana bosamizda va profile degan joyiga Elsevier accounts mana bitta edit turibdi display name. O'shatgan endi mana yana bosasiz, yana parologingizni terasiz. Mana endi saqlanib qolgan shuning uchun kirib ketaveradi. Endi qalamcha turibdi. Ha, bu to'xtanglar, bu pochta bu to'xtanglar. Tak, mana ismim name, display name, ya'ni ismingiz va ko'rinadigan ismingiz qilishingiz mumkin. Bunda qalamchani bossangiz o'zi chiqadi mana. Title'ım çıkadı, Mrs. Mr. Tarlaşiz mümkün ya Professor ve Miss Koyakali Maftuna Şidirku, Display Name Maftuna Şidirku. Böyle. Tak, yani Miss Maftuna Şidirku ve çıktı. Display Name Maftuna Şidirku. Şimdi job title'ı bana koşanız. Kaç razı bana otken sefer koşma geliydim. Şu üçün sizlere bir problem bana kursatı. Job title.
Job title'ga yozasiz. Tak. Kim yozishimiz mumkin? Head of department deb qo'ya qoling. Yo'q, etki assistent deb qo'ya qoling, chunki mana bitta assistentlar anaqalar bordi, rol deganga joyladi. Shunaqa faqat bor doktor, ya'ni bir narsa student teacher. Shunaqa bor. Tak. Manager search der. Mayli, PhD bo'lsa PhD. Tak, hamda PhD degani bor edi. Student, PhD students mana. O'qiyotgan va tipa bilinadi. I oblastlaringizni tanlaysiz, xohlasangiz bilmayman, lekin birorta oblast tanlashingiz kerak, keyin otkaz berib qolish mumkin. Organization mana sahrangiz bo'lib qolganmanda уже safe bo'lasiz. Yana nimadir organization anaqani anaqani olib tashlashim kerak ekan qovuslarni. Mana. Tak. PhD. Bo'ldi. Mana job title PhD, role student PhD students. Mana bu yerda organization Tashkent Yusuf Chemical Technology. Bo'ldi. Mana shu joyini qilib qo'yasiz. Shu o'zi joyi yetadi. Endi akkauntlarni sizlarga endi vazifa beraman. Soat уже 4 bo'lib qopti. Tak, mana buni hozir padeli yana boshqa o'zgartiray joyini. Mana shu joyini padelitsa qilamiz. Tak, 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 tak. Xalqaro baza kafedrada. Ko'rmayaptimi hammaga? Xalqaro baza kafedrani buni qanaqa qilib pastga tushirish mumkin? Voy, asab ketayapti bor. Ha, bo'ldi. Endi mavbetini to'ldiramiz endi sizlar bilan. Mana mashutini to'ldiramiz. Mana mavbetdagi ism familiyalar уже eski bilasizlar. Buni to'ldirib qo'yaman o'zim o'zgartirib. Или o'zinglar mana mavbetdan kopiya qilib olasizlar-da. Ziyodullayev mana mashhur shundoq kopiya qilib faqat rangiga tegmay turasizlar hozircha, polniy naqasi bilan ko'chirasizlar, mana shunda tushadi. Oxiridagi odamni olib tashlaymiz. Tak, sizlarga sichqonchada ishlashni shunda ko'rsatayinmi? U yo'q shart emas, copy paste bilan bilasizlar-ku, to'g'rimi? Bo'ldi. Yo'q, hamma narsa okay. Tushunarli bo'ldi. Xarasho. Scopus, Scopus ID raqami qayerdan uni bo'ladi? Scopusda faqat maqola yozgan bo'lsa ID raqam bo'ladi, o'shuncha bu joyini maqola chiqarmagan bo'lsa podchёркивание, то есть hech narsa qoldirmaysizlar bu yoqqa. Google Scholar. Ziyodullayev Anvar aka aytgancha to'xtab turinglar. Mana bu yerdagi oldin bittasiniki o'rsidi bor ediku, hozir nazorat qilaylik. Biz o'zimizcha qo'yib tashladik. Mana bu kim? Qodirov Hasan aka. Ekologiya to'xtab turing, men hozir hozir mana bularni olib qo'ya qolay. Hozir Qodirov Hasan akani olib qo'ya qolaylik. Ziyodullayev Anvar akani mana bor ekan. Chetga qo'yamiz, chunki bularni yo'qotmasligimiz kerak, chunki ularda o'rsidi bor. Aytgancha o'tgan safar esingizda bo'lsa, sizlarga oldin anaqa kimda ochilgan bo'lsa, eski 2021-yil ishlagan bo'lsa, tashlab bergandim qabulani, ko'rdinglarmi? Ishlagan o'qituvchilarni ro'yxatini sizlar ko'rdingizmi? Ko'rdingizmi sizlar muhabbatda? Yo'q, bilmadim. Nega? Bu boshqa chiqdi. Kim o'sha men sizlarga yuborgan linkka kirdi? Men kirdim. Ну, endi uni o'zimiz qilgan edik-ku shu paytda. Lekin nimasi yo'q? Men ham kirdim, hozirgi faylingizni topmadim. O'rda yo'q hozirgi fayl. Yo'q, bor. Mana o'chirgan faylingiz yo'q. Personalni tashladilar. Mana, mana bitta drive'da yuboruvdim sizlarga. Drive'da imini Xayrul aka bilan papkamiz bor edi deb. Ochdinglarmi? Mana shu. Mana qaysi? Tak, kim? Qaysi fayl? O'sha faylni ochdim. Qaysi biri? Tak, siz ko'rmadingiz. Google Drive'da o'sha to'zi. O'zingiz ko'rdingizmi? Endi o'zingiz ko'rdingiz. Oxirgi borganimiz majlis. Bor, ko'rdingiz-a? Tak. Shunda ana. Kim ko'rdi, kim ko'rmadi? Ko'rdinglarki, men kafedra bu boshqurgan. Hozir ochamiz, to'xtang. Tak. Ko'rmadilar, ko'rdilar bitta hozir. Ko'rdilar, ko'rmadilar. Tak. Ko'rdilar bizda bitta, siz Bekistaga ko'rdingiz, Shahnozga ko'rdingiz, ko'rmadingiz siz. Siz ko'rdingiz-a? Ko'rdingiz. Qarayl, hozir men bu narsa so'rayotganimchi, men qatgadir yozaman deganimiz o'zim uchun bu. Просто bilmoqchiman, qanchalik men yuborgan narsamni ko'rasiz, qanchalik e'tiborlisizlar, men shuni bilmoqchiman. Ko'rdingizmi? Maftuna, bizda yig'ilish boshlandi, chiqib ketaman, xo'p, rektor kelganlar mana. Xo'p, xo'p, video turadi. Bunaqa keyin turadi, tashlab qo'yaman. Siz ko'rmadingiz. Siz
O'tkaraka yo'q, o'tkarakadan men yuborgan hamma sapchilarni olasiz, хорошо? Nima yuborgan bo'lsam o'sha oldingiz. Keyin bir tanishib chiqarsiz, xo'p? Ba'zilar уже eskirgan, chunki men maktab qizil qilib qo'yganlar deganlar уже eskirganda. Udayiz qilib qo'yganman o'sha bilan. Tak, kirdingiz, ko'rdingiz, musht deyapsiz. Hozir ochamiz. Qaysi enologiya? Endi bu narsa ikki martadan ketgani, buni kafedrayiz degim, kafedra mudiriz bergan o'sha paytda. Yo'q, bu yerda mana 0.25 ham bo'lgan-ku, shularimiz bilan birga ketdi. Kim bir shtatda, kim 0.25 da общий ketgan. А я вот не знаю, я тоже в 2021 не работала. Bu narsani kafedra mudiri bergandi menga, anaqa aytganlar, Xayrulla aka aytganlar. O'shaning uchun hozir ochamiz. Nima, o'sha paytdagi shtat bo'yicha qilishgan. Xayrulla aka, hozir ochyapmiz. Enologiya nima deb yozilgan ekan? Enologiya deb yozilgan. Hozir enologiya qisqa bo'ldi, topdim. Nega? Bo'mbo'sh emas? Yo'q, buni bu qisqa bo'ldi. Amaga shunisini aytdim-da. Hozir shuni so'rayapman. Hozir men ochganingizni tushandim. Niyat, niyat. Yo'q, buni. Mana shuni ko'rdingiz. Endi bor bo'lgani bilan parolni kerak. Parolni ishlash kerak. Bu o'sha o'qituvchilar o'sha tik kirishi kerak bu o'tgan hozir. Buni просто hozir men ko'ringlar, ko'rdinglar ham bo'ldi, o'tib ketdim. Ana hozir to'rtta akkauntni qilinglar deyotgani mana shu bilan. Yangi ochmanglar odamlargacha, parolni ishlab chiqarganimiz yangi ochib bermanglar. Mana shu bilan kirishadi. Mana shu bilan parolni vastanalik qilib kirsin. Boshqa ham ochmanglar. Qaysi bilan ketish olmadim-da. Mana aslan akkauntni ochilgan ekan. Shu bilan kirdim. Rasmga oling, screenshot oling, video oling. Yur, qilib yozib, kompyuter shunday ochsak, har birisi copy paste qilishingiz mumkin. Men faqat sizlarga bir huquqini bergan, bir faqat ko'rasiz. Ya'ni kommentator va editor huquqi emas sizlarga. O'shaning uchun bir-birni xohlasangiz, hech narsa xohlagancha qilishingiz mumkin. Dolandiga joy ham bor uni. Skachet qiladigan qilishingiz ham mumkin uni joyini. Viber bergan bo'lsa, sizlarga xohlashingiz mumkin. Keyin kafedrangizga, o'sha gruppangizga tashlab olasiz bo'lmasa. Tak. Keyin kim ko'rgan, ko'rmagan iltimos kommentariyada yozinglar, kommentariyada. Tak, uzr, bizda rektor yig'ilishi, aniq tushuncha berasizmi? Afak, men ham topa olmadim. Go'zal Talipova mana tashabdilar. Mana shu drive-ga kimlar kirdi, kimlar kirmadi? Mana hozir meni ko'rib turgan onlayn nechta odam ekan bu yerda? Qanaqa bo'chadi bu? Chatga kiring. Yo, chatda to'rt odam yozgan, menga anaqa kerak. Nechta o'sha odam yozgan odamlar. Men kirdim, ko'rdim. Xo'p, kirdingiz, ko'rdingiz. Men ko'rdim. Xo'p, ko'rgan bo'lsangiz, mana shularni o'qituvchilarga yetkazdingizmi? Shularni qilib qilishyaptimi? O'shalar vastanasi qilib ishlash kerak. Biz kafedra majlisini o'tkazdik. O'qituvchilarni общий hammaligi bilan gaplashdik. Akkauntligini, login parolini hammasini yozib olishgan. Bitta-bitta o'tirib hammaligi bilan ishlayapmiz. Tak, nechta sizlar men sonni ko'ra olmayapman bu yerda? 1 13tamiz. 9 ta. Ha, xo'p, 9 ta odam, menimcha, meni ham olib tashlasanglar agar, mabitdagi ba'zi o'tirganlar ham onlayn o'tiribdi. Kim ko'rdi, kim ko'rmadi, meni yozinglar. Ko'rganlar plus qo'ysin. 1 minutda iltimos. Vaqtingizni anaqa qilasizlar. Уже 7dan 7 min, 4dan 7 minut o'tyapti. Siz qo'ydingiz-da. Tak, следующий Ahmadali mana bor ekanlar, Ravshan, Ravshan. Oxunjon, sizlar faqat YouTube'ni, to'y mani Zoom'imni shunday qo'yib qo'yib, boshqa ish qilayotgan bo'lsangiz, nima kerak yuborunda? Boshqa ish qilayotganimiz yo'q, eshitib turibmiz. Farux Erkinov. Tak, Ahmadali aka, Xudoyberdiyev, Ravshan aka, To'rijon, menimcha bizlarga Amon aka, Bek aka yozdi. Feruza Bekbayeva, mana eshityapsizmi? Feruza opa, iltimos, ko'rgan bo'lsangiz, siz qo'yibsiz, ko'rmadim deb yozibsiz. Okey, ko'rmagan bo'lsangiz, tepada kommentariy tepasida go'zal shunday yubordi, o'sha yerga shunday kirib ko'rsangiz, ko'rasiz. Hammasi ko'rinadi. Hamma guruh ochilgan? Yo'q. Mana shu savol har safar berasizlar, har safar. Yo'q. Ichmayman dedilar. Ichmayman. Bir-birimizni savollarni. U uchun emas. Men ochmayman degan sababi bor, bir guruhdachi yozmaysizlar.
yozmaysizlar реально yozmaysizlar chunki voy mani bilmasligimni bilib qolishsa ya deb uyalib yozmaysizlar shuning uchun man qochmayman bari chin ko'rmaydi endi gruppa hech qanday bari ishga aytashaman to'g'risida o'zingizni ishni o'zinglar ham gruppa elib qo'yib bo'lsa kerak nima qilamayapti ko'paytirib shuning uchun hop hop ko'rdim ko'rmadim feruza opa kirdingizmi havolaga ko'rdingizmi o'tdingizmi agar eshitayotgan bo'lsangiz mana plus qo'yvoring так подключился бекзат вышел подключился chiqasiz kirasiz bestaga так все следующий у нас mana mana shunaqa mana shu narsalarni ko'rishinglarni so'rayapman hozircha mana kelganlardan ko'rganlar uchta ko'rmaganlar esa nimaga biza yettitamizyo nimaga ko'rmaganlar ikkita bo'lyapti siz ko'rmadingiz to'g'rimi siz ham sizni ham manda beshtada lekin yettita o'tiribmizda bizada chet son to'g'ri kelmayapti har bitta yuborgan narsani iltimos ko'ringlar yaxshilab qaranglar nimaga yubordingiz buni nima qilish kerak degan savolni beringlar man uni для красоты для галочки bo'ldi yubordim qo'ydim man uni yozaman asoslab sizlarga har bir telefon qilmaymanman hop следующий mana o'sha mana mana bu yerdagi akkaunt kim sizlar o'sha paytda neft bo'lgan neft gaz bo'lgansizlar ko'rdingizmi agar gskmt yo'q isf yumb ktjk так hozir manimcha neft gazni qayta ishlash bo'lishi kerak sizniki mana mana keling yaqinroq keling keling ruxsat sal pastga tushirib bilmaymanda faqat mana mana farqi yo'q o'sha paytda ishlayotgan odamlar bilan bu yerda hozirgi o'n ikkita odamni hammasida ham ochilmagan bo'lishi mumkin emas ular ham qayerdadir ishlagan bo'lsa ularda ham mana shunaqa давайте qilinglar ochgan bo'lsa ochgan bo'lishi kerak просто o'zgartirib qo'ysin ish joyini все agar familiyasini уже takka takka yozib qo'ygan bo'lsa bo'ldi просто как бы kirib o'zgartirasiz boshidan ochtirmanglar agar ochilgan bo'lsa nimaga ochtirmanglar deyapman mana bitta misol qilaman oziq ovqat kafedrasida madina opa ikkinchi marta yana ochdilar akkaunt birinchisini man o'sha birinchi akkauntlaridagi chunki anaqalarni olganman identifikator raqamini bbsansni haqida hozir gaplashyapman bitta nomerni bbsans keyin identifikator raqami maniki deb xat yozsangiz xat yozishingiz kerak bu manman iltimos manligimni tasdiq anaqa qilish uchun bu ya'ni pochta loginman bunaqa bo'lgan pochtada bunaqa bo'lgan parolni yozolmayapman там дальше что-то ты yozishingiz kerak asoslab berishingiz kerak siz o'zligini sizdan kerak bo'lsa pasportingiz so'raydi o'shaning uchun ikki marta pochta ochmanglar ikki marta akkaunt ochmanglar ochganinglarda an akkauntni создать nima desam ekan bu sal boshqacharoqda ya'ni olimning akkauntini yaratishda o'sha akkaunt yaratolmaysiz oddiy akkaunt bor и olimning akkauntini yaratish olimning akkauntini yaratolmaysiz shunda qiynalasiz shuning uchun aytyapman agar bu budushida kelajakda odam u odam ochadigan bo'lsa buni hozir man faqat sizlarga ikki haftalik uchun qilmayapman bu bizni kelajagimiz даже 5 yillik uchun 2000 hozir bu qilayotgan ishimiz bizani konsepsiya bor respublikani 2000 yilgacha konsepsiyasi bor mana shularda mana shular yotibdi o'tiribdi shu qilayotgan ishimiz mana shu sizlar bilan hozir qilayotgan ishlayotgan ishimiz shu uchun qachondir chiqaradi maqola bo'lib milliy reyting bilan ishlaydi o'tgan birinchi darsda buni tushuntirgandim esingizda bo'lsa man bbsans bilan ishlamayman man faqat scope google school overseas bilan deganman просто bbsans olib ketyapman milliy reytingga yordam qaryapman shu uchun так все uy ishiga vazifaga qaytamiz nima vazifa beryapman ana o'shani попросить выключить yo'q так mana mana shuni to'ldirib chiqishinglar kerak faqat bitta narsani inobatga olinglar man hozir buni namunada AOST kafedrasida ko'rsatyapman buni kopiya qildim birinchi Beyodullayev Anvarga turibdi va man bu yerga buni qo'ygan paytimda Beknazarov Hasan akani olib tashlaymiz все buni ham olib tashlaymiz va Ziyodullayev Anvar akaga turishdi Qodirov Hasan akaga ham tushdi bo'ldi bu ranglarga tegmaysizlar sherifga ham tegmaysizlar umuman все keyingisi xuddi shunaqa masalan yana neftni qayta ishlash kimyoviy texnologiyasida aytgancha agar kafedralarda mana shunaqa abbreviaturasi o'zgargan bo'lsa o'zgartirib qo'yishinglar mumkin hali ham AOSTku sizda kimdadir o'zgargandi o'zbek tilimi kimdadir u o'zbek tilida o'zgargandi manimcha
Ha, 12 boshqacha bo'ldi. Kafedranam. Ha, ikki og'iz qoqadi, ham boshqacha bo'ldi. Kosmetikada. O'sha yerda mobil abbreviaturasi o'zgargan bo'lsa, to'g'irlab qo'yishingiz mumkin. Mana OMT emassiz ko'ying desa. Siz qanaqa? Hazır. PKMT. Tak, bunu alıp en pas geçem şuramız. Hazır. Bana böyle bir şey. Fakat sonlar gideyim ise, karasın sonlar gibi ben uzun ki regular olarak çünkü ben branglarımla bağlı diyor sonlar. Bu sana bir join'ı hamas çürüp koysaydı bu çelik nakamaz. Kalbı. Da muhimmiz de. Maşınlar sana uzgardır. Bu işiyle mümkün. Bu ne? Ma bu ne? Keyin o pükümeti bizi keyin kafedere çöylük. Ne nakage? Tak. Hazır. Kafedere müdürü ne kadar kim? Ha, neft. Kayıt işlerse. Kayıt. Bu da birinci fazla denekim. Bu da. VVB. VVB. Ha, ma bunu hozir kopya qilish bizga kerak ekan chunki bu yerda уже ba'zilariga to'ldirilgan. Ma bitta. Tak, hozir mana kopya qilaylik yonimizga. To'ldiramiz. Bu ko'rsatgan jadvalingizdami? Ha? O'shani ikkinchi betida bor. Bu Excelga o'xshab. Xalqaro baza. Ro'yxat birinchi vkladka turibdi, keyin xalqaro baza turibdi. Ma bitta xalqaro bazaga o'tasizlar. Tak, ma bitta hozir buni qo'yamiz. Tepadagilarni o'chiramiz. Bularni bu kerak emas bizga. Bularni уже всё. Ammo keyin yechekam o'chiramiz. Endi navbatga yangi odamlarni qo'yamiz. Yo'q, rangi bizga kerak emas, faqat nolgani kopya qilamiz. Qachon tayinlanish haqida aytishmadi mabodo kafedra mudiri sizlarda? Navbatda o'chiramiz. Yanvardan keyin? Tak, kimniki? Muhammadi Nizom. Tak, Mahsumov Abdul. Xullas, hozirgilar ustiga o'chirib yuborib, mana bular kimniki ekan deb keyin anaqa o'tirmanglar, xo'pmi? Mana bu narsa ayniqsa oziq-ovqat kafedrasi, Shahnoz, biz siznikida shu juda ko'p ularga qilganman bilsangiz. Agar mana mana bu yerda bor-ku. Ular to'laydi boshqa. Da, to'laydi, no, lekin orasida ketgan kelganlar bor-da shu sababli. Tak. Katta edi en azından çünkü şu bildiğim şekilde insan bu. Tabii kadeh. Pesek mana. Mana maşını birinci alıp kopya kovalas. Sakın sıkı kop. Ki kitkenlerine uje naka klasik. Ma bitti yani ki kovalıp. Kitkenlerine pulunu uçurup uçurup ne kovalıp. Yo, yani ki maşut ki uzge of stalas. Biz hani azı kovalıp. Mana sizdeki o kıymetli simbolü de basız. Şunu da alasız. Ma bunu kopya klasız. Pas geçem. Yo'q, buni kopya qilmaysiz. Birinchi siz mana buni oldin kopya qilib olasiz, chunki siz buni bu yoqqa ko'chirishingiz kerak. Yo'q, xullas o'zingizga qayerdir olib borishingiz kerak-da mana shu narsani. Неважно куда-то. Просто я вам ko'rsatyapman variant. Buni mana shundoq kopya qilib, yoniga mana bu yerga ichakiga qo'yishingiz mumkin. Mana bu yerga. Ichakiga qo'yib olasiz-da, udarish qilishdan oldin. İyi, ben bunu kopya kıldıysam bana. Bunların özü vizeli çıkıyordu bana. İyi, bunu bunda koyup çıkarsız. Görüyorsunuz mu? Çünkü ben kim bana uzun geldi. Gizli kımı diye kitap kopmaz. O hiç iki kuş gereken. Simbolü sizdeki başka kopya pes olmaz. Hocamız. Kim bütün arsaya etibar biriyle taşak taşımayla ben bu cadvalli görüyorsunuz. Gizli kımıdan üstüye çıkıp gitken. Cadvalini hamaki dostu redaktör nağasını vergen ben. Çünkü ihtiyat bu kişilisle. Tak, bunu endi mundoq qilib qilamiz. Ha, bo'ldi mana. Ko'rasizmi? I, mana bu yerdan endi bittalab tekshirasiz. Mana mana bu mana bu yerdagi odam qani edi? Sadiqov Samandar. Bizda ishlayapti, to'g'rimi bu? Sadiqov Samandar. Yo, уже ketgan. Da, shunda olasiz, mana buni shunda o'chirasiz. Bizga kerak emas Samandar. Mana bu joyini mundoq achistka qilsangiz bo'ladi. Ma hozir oziq-ovqat anaqasida ko'rsatyapman chunki bularda ko'proq bular bilan biz ishlaganmiz mana. O'chiramiz. Oddiy Excel bilan qanaqa ishlasanglar, xuddi shunaqa ishlaysiz, hech shunaqasi yo'q. Tak, endi Fayzullayev Asliddin, Fayzullayev Asliddin. Bu ham ketgan ishdan. Yo'q, buni ham o'chiramiz. Bu ham kerak emas. Yo'q, tak. Ki Azizov Miraziz, adash. Mana bular ishlaydilar. Mana shularni shunda olasiz deb kopya qilib mana bu yerga shunda kopya qilib istaydi chunki men bu Google Scholar'dan boshladim mana shuni qo'yib yuboramiz xo'pmi
Bol, hamma shunga qilib bittalab tekshirib chiqasiz-da. E, yo'llarni o'chirib o'chirib borasiz, mana bu yerga, chekaga o'chirib borasiz. Shu. Shunaqa da. Link qo'ying. Ha, link hammani kirib to'ldirishingiz kerak. Link. Pochta qo'yilayotgani yo'q. Niyat. Smotrite, Scopus'da faqat raqam bo'ladi. Scopus'da faqat raqam, o'ta link bo'lmaydi. Link faqat bo'ladi. Google Scholar'da bo'ladi. Xohlasangiz keyin Web of Science'da xohlasangiz raqamni mana bu yerdagi oxiridagi raqamni qoldirishingiz mumkin. Yoki mana bu havola qoldirishingiz mumkin. Mana buni ko'rsating, mana qilib. Xohlasangiz mana mana buni просто qoldirishingiz mumkin. Mana kimniki ekan mana bu hozir ko'rsatayotganim? Calvio Gomez, Octavio'niki ekan. Octavio'nikini masalan men hozir qoldirdim просто Web of Science uchun o'zini anaqasini ID'sini. Xohlasangiz yana bor polnosi www.vvsites.com o'sha qoldirishingiz mumkin, farqi yo'q. Lekin mana bu o'rsatki faqat raqam bo'ladi. Da, Google Scholar'ga link. Da, raqam. Da, o'ta raqam. Harf aralashgan bitta faqat vvsites'da bo'ladi. Bilasizlarmi to'g'rimi uni? Kim aytdi? Sizlar bilasiz, bilasiz. Ichki o'rinda? Chunki asosiy shtatda baribir ko'rsatiladi-ku. Mana aytgan va faqat ichki yo'ldosh va asosiy yuzni ishlaymi? Hammas yozilaveradi. Boshqa yozilmaydi. Prosta bar asosiy shtatda ishlayotgan bo'lsa-da, boshqa kafedrada mana pullar ham yozsalar. Ha, mana o'shaning uchun mana shu ranglariga tegmaydi deganman-da, mana shu joyini nima uchun rangini qilganman? Ikki martadan kelib qolganda, mana mana betini bizga to'g'rilab chiqishimiz kerak. Asosiy tashqi va yozuvlar ko'rasizmi? D kolonkani, mana bu kolonkani bor-ku, mana mana shu yerdagi. Yaqinroq olib keling, sizlarga hamja uzoq bo'lib ketdi. Ya, siz ko'rasiz, bilib ko'rasiz, mana qarang. Mana D kolonka, mana shu D kolonkani to'g'rilab chiqishim kerak. O'shaning uchun ranglarni mana shunaqa oranjiy qilib qo'yganman. Mana bu yerda o'z ranglari, mana bu yerda nima bildirishni o'zi yozganman. Mana bu yerda masalan, boshqa lavozimda ishlaydiganlar, yangi kelganlar, qaysi kafedrada ishlashini aniq emas mana. Paytimu, men o'shaning uchun temeri deb turibman. Ko'chirib turinglar-da. Ja bo'lmasa, men ismini topib pudaris qo'rib uraman. U unaqa odamlar o'zi o'tamiz, kamgina. Yet. Ne. Hamma eshitsin. Ichki va asosiy tashqi bilan kategoriyasiga ishlaymiz. Tashqi darsh pochta ochib beringiz ham ochmaylar. Sababi bizada limit bor. Bizani pochtanidagi bolalar bor-ku, voy dod devoradi keyin. O'zingizlar ham boshlar yo'q chaqiladi keyin. O'zingizlar ochasizlar. Men ochmayman. Bolalar ham ochmaydi. Tarqab ketishda emas, limit bor. Limit bor. Limit ularni pochtani soni bor, 800 ta bor. Hakim emas, kvota 800 ta kvota. Siz 850 ta qila olmaysiz uni. Qanday qilasiz? Cho'ntagidan to'laysiz. Shu uchun tak. Bu vazifa uchun qancha muddat bersam bo'ladi? Iltimos, kimda agar anaqa bo'lsa, muddatini o'zingizlar anaqa qilib olinglar. Mana mana shuni to'ldirib, primerni to'ldirishni ko'rsatdim. Sizlarga birinchi kafedra kesimida, ya'ni AOSTda ko'rsatdim. Ya'ni kamgina odamlar bo'lgan va eng ko'p bo'lgan oziq-ovqat kafedra kesimida ya'ni oziq-ovqat, parfumeriya, kosmetika mahsulotlar. O'rgan kunigacha bo'ldi, mayli Shahnoz aka. O'rgan kunigacha bo'ldim. Tak, keyin ba'zidachi qizil qoldirib qo'yganman. Qizillarni o'sha paytda masalan hozir gaplash qizil qo'yganman-u siz edi Aziz Miraz aka dedi. Qizil qo'yganim o'zlari biladilar, ko'rganlar bir paytlar. Tipi buni ochamanmi, ochmaymi o'sha payt o'ylab ko'rganlar. Endi bu safar aniq konkret ochasiz deb qo'yinglar, xo'pmi? Qizil qo'yganlarim mana shu rangni bildiradi. Mana ba'zilarda qizil bor, mavitlarda ham bor, uchratish mumkin. Pastda hammi salmoq qilay. Tak. Ha. Mana bitta o'zi faqat oziq-ovqatdan qilgan ekanman, qizil qo'ygan ekanman, ularni bitta qo'ygan ekanman, bitta boshqa yo'q. Ular chunki birinchi anaqa qalkiga endi paytlari edi-ku, 2023 yil bahorda ishlagan ekan sizlar bilan. Bahorda. Shuning uchun eng kelgan paytlarida hali kerak emas, kerak emas bilmayotgandir. Endi sizga aniq kerak deb ochib bering, xo'p. Hammaniki mana shu ichakka to'lishi kerak. Qancha muddat bering? Juma kuni. Aytinglar, anaqa bo'lsa onlayndagilar ham. Ha, endi Maftun siz nima tushunish lekin bizga farqi yo'q. Bitta narsa inobatga olinglar, 23-gacha fondlarni qilishinglar, to'g'rilashinglarni, unaqa qilsa, lavozimlar xalqaro seri shunga parallel olib ketishinglar mumkin. Bunga yana qo'shim mumkin. Shamlar panel o'zi shuni qo'shish kerak. Yuqoridagi asosiy yozib qo'ysak, ular yangi boshqa ochiladigan bo'lsa, to'g'ri kelmay qoladi.
Oştirmayın, başka mı oştirmayın öyle gel. Bak yani ki genlerden var mı? Yani ki geliyor olsa hiç mümkün. Lekin yenge ki adamla diyen, eğer ağrı talimden kevatken bize öyle de demiyor, bize var, var. Öyle de soruyla yapın hiç. Sıdı var mı? Var. Kanaka, bana şuna bak. Yok, daha et olacağımız. Sizin de kere, karparasını koştu. Maftını, ucup tekşir boyanmış. Kim geldi kettiler mi? Hama bugün yazıp koyacağım, erdi temlik etsin. O sizden etkence. Ras yenge kegen odamla ochara kansala voy mana korporativ pochta yo'qsa korporativ pochta shart emas. Lekin o'tgan safar Scopus'ni Yandex smartfonga ko'rsatdim, to'g'rimi? Yandex ko'rsatdim. O'shaning uchun keyin Scopus'ni registratsiya qilgandan keyin hozir mana bitta akkauntni bitta ko'rsataydi. Mana bu yerda. Ismini yonida ko'rasizlar, pochtani yonida o'zgartirish mumkin. Yesli shu hozir o'zini mail, Yandex, Gmailni ochsin-da. Keyin mana bu bola to'ldirib oladi-yu. O'shanda korporativ pochta bilan almashtirib olsa tamom, umuman emas. Privacy naqaga kirishni ham ko'rdinglar qanaqa. Shu uchun tak. Primary hozir birinchi anaqa add qilishim kerak edi. Add yangisini qilganimda keyin qo'shishim mumkin. Add masalan. Ko'rinmayapti masalan, yangi anaqa qo'yayotganim. Yo'q shekilli, hozir boshqa tanaqa o'zgartiraman. Anaqa akoshkani menimcha sizlarga ko'rsatishim kerak. Bu yerda da, da, da. Yo, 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 yo. Keyingi 23-dan keyin to'xtanglar. Men unaqa sizlarni nagrujet qila olmayman. Masalan, menda o'ylashim kerak, kimdir oilali, kimdir anaqa. Davay, 26-gacha qilaylik shu narsani. Bo'ldimi? Bo'ladimi? Keyin bizdan darsimizni bilasizlar, уже xadimi anaqa qiladi. O'shaning uchun iltimos, prochni savollaringiz bo'lsa, lichkaga yozinglar. Men qaysidir anaqada balki javob beraman yoki men konkretni yozaman. Davayda bu narsani guruhda hal qilamiz yoki men o'zim alohida yozaman. Agar уже oldingi manaqaga tegishli bo'lsa. 26-gacha men o'zi yozib qo'yib o'zimga. Keyin yuborayotgan narsamni ham aytdim, e'tiborli bo'lasiz, xo'p. Nimadir tushunmasanglar yoki nimadir tushunarsiz bo'lsa yozinglar. Ovozli yuboring. Bir maqtona menda savol bor edi. Anaqa qilaman. Xo'p, bo'lishi. Yaxshi, bo'ldi, o'sha. Keyingi safar anaqa boshqalarga harakat qilamiz. Xo'p, bunaqa bilan qilmaymiz. Da. Da. Prosa qo'rs majbur menda ham bo'lib qoldi. Qo'yavering, men o'zim qo'yib qo'ymasdim, chunki boravering. Tak, savolingiz qanaqa? Bularni ham bitta eshitinglar, hozir onlayn. 26-gacha muhlat nima uchun bo'ldi? 26-gacha muhlat. Hozir men yana bir marta joyini almashtiraman sizlarga. Sizlar bilan ishlagan xalqaro baza kafedra havolasini hammaga yuborganman. Ana shu baza mana bu yerdagi bor-ku, nomini ko'ryapsizmi? Ha, ko'rdim. Ko'ryapti. Ana shuni ikkinchi stranitsasi mana xalqaro baza turibdi mana bu yerdagi. Ko'ryaptimi yana? Ha, ko'rdim. Ana o'shani ichini to'ldirib chiqish kerak har bitta odamnikini. Ish shunaqa to'ldirish kerakki, mana mana shu mana bu ro'yxatni shakllantirdik-ku sizlar bilan. Siz qaysi kafedradan? UMB. UMB. Tak, sizgina hozir ochamiz. Plasmasalar texnologiyasi. Hozir ko'rsatdim, qaramadingizmi? Ko'rdim, ko'rdim. Bo'ldi, shuni shakllantirsak bo'ldimi? Jadval to'ldirib qo'ysak bo'ldimi 26-gacha? Ha, ha. Ha, 26-gacha ruxsat bera olmaysizmi mabodo? Nechagacha? 30. Нет, 30-gacha bera olmayman, chunki 30-da iloji yo'q. Hozir biz sizlar bilan darsimiz qachon tugayapti? Bizani darsimiz sizlar bilan tugayapti 2-fevralda ekan. 30 va 2-fevral. Keyin sizni mavzuyiga qaytamiz. Chunki men nima uchun yanvarga qo'ydim bu narsani? Oramizda ba'zilarcha naqa ketyapti-da, siz ham ketyapsiz, shunaqa. Tabriklayda. Nechto pomenyati o'zi? Yo'q, siz o'zingiz kimdir tayyorlab kelib qo'ysizlar-ku. Хорошо. Keyin u odamga men sizga shuncha yuborgan narsalarimni yuborib qo'ying. Хорошо. И o'z yuborganlarni polni переслать qilish. Kimga naqsilib? Tak. Alloh. Da, bir-biringizni tanishmadinglar? Bir-biringizni tanish. Har ko'p savollar, dur, между собой обсуждение будет, конференция там qatladadir. 2-fevralda tugar ekan, men balki yana qo'shishim mumkin 2-fevralda va 6-fevralda ham qo'shishim mumkin. Nu hal pod vaprosim. Agar ja tushunmaydiganlaringiz ko'payib ketsa, ha? Fevraldan boshlay qilamiz, hech narsa qilmaydi. Onlayn. Da, men o'shaning uchun aytaman, talaba taklifiga ko'ra onlaynan qildim. Videolar qoladi. Mana shu hol gaplashganlarimiz. Tak. Keyin safar cho'zilishim qo'y.
Deputy joyi taşıyman kunu yazıladı. O'sha joyga xabar tashib qo'yamasiz-da, o'sha joyga ko'rib borasiz. Masalan, bugungi bizaniki 16 yanvarda 16 yanvar sanasi turadi. Ya'ni keyingisi nechinchidir 23-chi turadi, mana shunaqa. Qarasho. Shu. Keyingi darsi ham onlayn darsiz bo'ladimi? Xuddi shunaqa bo'ladi ham. Hamma sessiya onlayn. Bo'ladi-da, da. Demak, o'qisa faqat aktiv ma'lumotlar bo'lishi kerak. Tushunaman, o'shaning uchun qildim ham. O'zi prosta offline qilgan sabab bir-biringlar ko'ringlar. Mana masalan, Shahmozov o'zini ofisda bilan onlayndagilar qarang, pachta gapirmaydi. Savollar berasizlar. Mana so'rab oladilar. Mana bular aytayotir kompyuterni ko'rmay ochmaganman deyaptilar. Vobshe qani bular vobshe nol, noldan boshlash kerak. O'shaning uchun bir-birini ko'rib odam biz shunday chiqaveramiz. Da, faqat chiqsam iltimos yozinglar chunki mancha bir xillardachi boshqa xarakterlar bilan yoki ayniqsa ketib boramanda shu uchun. Ya'ni ketib boraman qanaqa? Angliskaga boraman shu sababli. Xo'p, siz olasiz. Şimdi madam. İhtimol. Rahmat, katta. Kimga savol bo'lsa, qolishi mumkin. Videoni ben hiç kimseye o'sha kimga bo'lmasin. Hozir mana bitta YMB kafedrasidan da, YMB kafedrasidan menga savol berishgandi, davaytsin. O'zini o'zgartirib olaman. Ha, хорошо, bo'ldi. Endi просто buyoqqa qo'shmoqchi edim. Всё, unda o'zingiz qilasiz. Ko'p narsa kiritilgan o'sha uchun o'zgartirmang dedim. Qanaqa nima kiritilgan? YMB kafedrasini oching iltimos. Ha. Ha, juma kuni ham bo'ladi. Go'zal yozib yozgan ekansiz. Juma kuni ham onlayn bo'ladi. Bu endi darsimiz. Agar anaqa qiladigan bo'lsak, 2 fevral kuni ham qiladigan bo'lsak, 2 va yana qaysidir fevral dedim-ku. 2 va 6 fevralda ham mana shu onlayn bo'ladi. Buni agar ja tushunmaydiganlar, ya'ni yana dars olib boraman, yana ko'p ishlayman, ko'proq ma'lumot olaman desanglar, ko'proq cho'zdirishimiz mumkin. Nimaga aytibman? Ozgina men bilan ishlab, pauza qilib o'zingizdan ishlanglar. Yana men bilan ishlab, yana pauza qilib borishingiz kerak. Chunki mana o'zimda qiladigan ishlarim bor, yana qilishlar bor. Reyting paytlari boshlanadi shu uchun. I aytganimdek, mana bu ba'zi bir oramizda ketadiganlar bor, shu uchun men yanvarda qildim. Yana pauza qilamiz, bir oy, bir yarim oy yana boshlaymiz. O'sha paytda. Ha. Tushunmagan joyingiz bo'lsa, audio zapis, seks siz bo'ladi. Telefon qilishingiz, lekin javob berishim juda ehtimol ekan, lekin javob beraman. Anaqa bir qilar, keyin telefon qo'rmadi deb qo'yishim mumkin, shu sababli-da. Men ja delovoyni ko'rmoqchi emasman, prosta chan chaqirib qolishadi, bu dunyo vazifam bor qoldi. Shuncha bir ish. Da, o'shaning shunday, o'shanga bir yozib qo'ysanglar, men to'g'ri tushunaman. Qaysan, shuna bo'ladi. Mana sizga to'g'ri tushunaman. Sizga kelgan. Rahmat. Rahmat, siz o'zingizni izlaysiz, ma'lumotlarni sal kirishi. Открыла, кордом нужно где-то что-то заполнить. Нет, это для чтобы она как из учен. Я фирза по Биг Байба. Я знаю, какие люди. Сори, сори, мои. Без этого как линк варим, чекаем, стол дрэп. Да, мне мабр хаза видео на ударе сколи, бринче сахара не сколи. Они боштан, уже чат был будет. Хазар. Хазар, бринче видео на остановить совместно используем. Боль, рахмат, хамаге. Kimda yana anaqalari bo'lsa agar, dalsha yana savollari bo'lsa, menga tilishkamga yozishingiz mumkin. Videoni saqlab qo'ymaydiganimda, xabarni tashab qo'yaman. Rahmat. Rahmat, maftun katta, rahmat. Mhm. Sevishish.